Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, efirda gap chiqdi tok shousi. Assalomu alaykum, o'z salomatligiga befarq bo'lmayotgan aziz teletomoshabinlar. Bugungi kunda faqatgina ehtiyotkorlik bu sizni sog'lig'ingiz uchun eng kerakli omillardan biri desak, aslo mubolag'a qilmaymiz. Va biz bot takrorlashdan hech ham charchamaymiz. Iltimos qilamiz, karantin qoidalariga albatta rioya qiling. Emlash yana vaksinatsiya ishlarini ham o'z vaqtida amalga oshiring. Xullas, tana sihatlik yaqinlaringizning salomatligi eng muhim qoidalardan biri ekanligini aslo unutmang. Endi biz bevosita bugungi kunning mavzusiga o'tadigan bo'lsak, bilasizmi Boburxo'ja, har bir insonda soddalik bor. Mana shu soddaligimiz ortidan biz ko'p hollarda aldanib ham qolamiz. Demak, soddalik o'zi bilan aldovni ham yetaklab kelar ekan. To'g'ri aytasiz. Xullas, har kimga ham ishonib bo'lmaydi, ayniqsa tadbirkorlik yoki bo'lmasam yirik maqsadni amalga oshirishda, muzokaraga kirishda juda ham katta ehtiyotkorlikni bu talab etadigan vositalardan biri desak xatolik yo'l qo'ymagan bo'lamiz. Chindan umuman olganda pul aralashgan har bir narsada mana shunday aldovlar yuzaga kelishi mumkin. Biz aynan shu mavzuda bugun sizlar bilan suhbatlashamiz. Demak, bugun studiyamizning qahramoni borlar. Avvalambor ularga so'z navbatini beradigan bo'lsak, Umida opa, assalomu alaykum, xush ko'rdik sizni. Assalomu alaykum. Umidaxon, siz Qoraqalpog'istonliksiz, to'g'rimi? Bemalol o'tirib olishingiz mumkin. Lekin ba'zi sabablarga ko'ra hozirgi kunda Toshkentda yashab, istiqomat qilyapsiz va ishlab pul topayapsiz, to'g'rimi? Marhamat, mikrofonni olsangizda, nima bo'ldi, nima majbur bo'ldi siz vatandan bu yerga kelib ishlayapsiz? Avvalambor, mana shu ko'rsatuv muxlislarni hammasiga rahmat aytaman. Bu ko'rsatuvga kelganda o'zim shaxsiy hayotimni aytishga murojaat qiluvdim. Umida opa, tortinmay aytavering, chunki bunday holatlar har kimni ham boshiga tushishi mumkin. Sizni holatingiz ko'pchilik uchun ibrat bo'lsa ajab emas, to'g'rimi Boburxo'ja? Bunday vaqtda tortinish aslo kerak emas. Va bugungi ko'rsatuvimiz orqali sizni muammoingizga imkon qadar yechim topishga harakat qilamiz. O'zi nima bo'lgan edi? Siz nima sababdan aldanib qoldingiz va yana bir savol bilan murojaat etmoqchiman. Nima sababdan hozir kunda oilangiz bilan birga yashamayapsiz? Rahmat. Bu savolga javobni yuzma-yuz aytib beraman. Umida opa, ozgina dadilroq gapiring. Yaxshi. Hamma eshitishi. Rahmat, rahmat. Mening niyatlarim katta edi, orzularim ham katta edi. Chunki o'zimizni Alman ovlida, Bepazar Alman ovli ayollariga ish bilan ta'minlab, o'sha tikuvchilik nimasini o'rgatib, hunarni o'rgatib ish boshlash niyatlarim bor edi. Orzularim juda katta edi. Turmush o'rtog'im yordam bermoqchi edi menga. Avvalgada o'zi o'z mehnatimiz bilan erishib, umida yordam beraman deb aytganlar. Vaqt o'tdi, yana kutdim, xo'jayimdan yordamni kutdim. Shoshilma deb aytardi. O'zim shashqaloqman-da hayotda, juda shashqaloqman, sodda ayolman. Bitta o'rtog'im yordam beraman, Umidaxon. Siz hech kimdan yordam so'ramayman, o'zim o'sha orzularingizni niyatga chiqarib beraman deb aytgandi. Yaxshi deganman. Hech orqaga qaytmaganman bu masalada de. Aytgan pulini berganman. Qancha miqdorda pul berdingiz? Endi katta pul berganman. Qancha? Aniq ayta olasizmi? 250 million berganman. 250 millionni martlarcha qo'rqmay o'sha nimam rejalarimni amalga oshirib beradi deb ishonganman. Umida opa, sir bo'lmasa yoshingiz nechida? 43 yoshdaman. Nech yoshda bergansiz shu pulni? Bir yil bo'lgan, bir yarim yil bo'lyapti o'sha pulni bergan. Sizga mana shu belgilangan pulni so'rab dugonangiz olishlarda, siz oyiga qancha miqdorda pul topasiz deb shu pulni berishingizga ishontirganlar? Albatta, ishongan. Qancha pul topasiz deb aytgandilar? Menga bu sah uyingni desot qilib beraman deganlarda, meni sharoitimni ko'rganda o'zim kuchim bilan erishsam ham bo'lar edi. Juda hayotda mehnatkashmanda, fermer xo'jaligida ishlaganman oilam bilan. Umida opa, siz bergan summa juda katta summa. Katta summa. Uyimni o'zingi mahallanga o'zim ochib beraman, hech qayerga borishni hojati bo'lmaydi deganda, men rosa ishonganmanda. Osonlikcha menga o'sha nimani vaqt beradi deganda. Shuncha miqdordagi pulni qayerdan olgansiz mana shu? O'zim o'rtoqlarimdan olganmanda. O'zim. Ha, demak siz yaqin odamlardan berib, hozir qarzga tushib qolgansiz. Itak o'zimni yig'naga ozgina summamdan berib qo'yganman.
ko'p nimamni yo'qotdim-da, boyligimni yo'qotdim, o'shinga ishonib. Qarindosh urug'lardan olganmisiz qarz? Olganman, o'rtoqlarimdan, hammasi ishonganda, meni dadi kuchli ayol ekanimni bilardilar. Lekin o'sha narsani erishmamni ishonardi ular. Nima uchun keyin hozir xafachiligan bo'lyapti, nafratlar ham bo'lyapti. Lekin hayotda endi nima qilaman? Rejalarim katta. O'zgina xomiy bo'lsa chiqib ketaman. Yig'lamang Umid opa, hammasi yaxshi bo'ladi. Hamma insonga qiyin bu hayotda imkonsiz bir qiyinchilikdan o'tib olishimiz kerak. Va yana bir narsa, har bir insonga yaratgan egam o'zi ko'tara oladigan dardni beradi. Sizni mushkulingiz tez kunlarda o'z yechimini topishiga chin yurakdan tilakdoshmiz. Ana endi oilangiz haqida ham aytib o'tsangiz, oilangizga nima bo'ldi? Va biz bilishimizcha hozir farzandlaringiz bilan ham ko'risha olmayotgan ekansiz. Albatta. Shu haqda ham aytib bersangiz, agar sizga og'ir bo'lmasa. Biz eng baxtli, eng ko'zga yaqin oila edik. 3ta farzandim bor. Bitta qizim. 1 yil bo'ldi endi. Ko'rmaganimga, bahrimga bosmaganimga. Qaynonangiz ruxsat bermayaptilar-a bilishimizcha. Albatta, xo'jayinimiz ham anaqa juda shoshqaloqda, xo'jayinimiz ham hamma narsani keskin to'xtatyapti. Lekin ajrashmaganman. Bolalarim bilan gaplashib turaman. Oyjon, siz kuchlisiz, ishonamiz. Hamma rejalaringizni yengib chiqasiz. Hali ham hayotdasiz, hayotda tirik bo'lsangiz, biz erishimizni kutyapmiz deydi soat sayin. Hozir turmush o'rtog'ingiz qayerdalar? Ular safarda. Ular safarda 4 yil bo'lyapti. O'sha bir narsani tushunmayman. Qarang Boburxo'ja, hozir kunda bular qiyin ahvolga tushib qoldilar-da. Mana yaqinlarini ko'magiga muhtoj paytda hamma ularni tashlab yolg'izlatib qo'ygan. Nahot shu adolatsizlik bo'lsa. Endi hammasi pul so'radi deb qochsa kerak. Lekin men vaqtida pulim bor vaqtida hammaga marchilik qilganman. Fermer xo'jaligida 15-20 yil xizmat qilganman. 15 ta gektar yeriga o'zim kichik nima ishchi xodimida ishlaganman. Hamma nimalarim dalil isbotlarim bor. Rejalarim katta edi. Xullas o'sha elimizni bir atoqli tadbirkor bo'lish arafasida yugurganman-da. Sizni tushirgan o'sha dugonangiz bilan tanishingiz jarayoni qanday kechgan? Siz ularni qanchadan beri tanirdingiz? Ularga nima deganlari, siz shunchalik ishonib qolgansiz. Tanishim nimasini aytib bermoqchiman. Biz anaqa tadbirkorlar biznes sohasida o'qiganmiz. O'sha sohada o'qish jarayonida tanishib qolganman. Sen o'qishing jarayonida nimasi yo'q, seni nima kuchli ekan, men o'zim yordam bera qolay, o'qimay qo'ya qol deganda, lekin meni sertifikatlarim bor. Biznes bo'yicha, tadbirkorlik bo'yicha o'qiganman-da. Juda kuchli bo'lganman. U hech qayerga borish hojati yo'q deganda menga. Siz o'sha belgilangan pulni shunchaki dugonangizga topshirgansiz. Hech qanday notarial idoralar orqali mustahkamlab olmagansiz. Ha, hech kim nima o'rtaga aytdimi? Juda ham sodda, juda ham ishonuvchan. Soddalik ortidan kelgan anana aldov shunday bo'ladi. Endi oilamiz sodda, ota-onamiz sodda. Halol pul topib, juda sodda oiladan chiqqanmiz-da. Endi hozir o'shani nimasi bo'lib o'tiribman-da. Umid opa, hozir o'sha ayol qayerda? Aloqaga chiqyaptimi siz bilan? Hech qachon aloqaga chiqmayapti. Necha marotaba borganman, qo'ng'iroq, telefon nomerlari ham yo'q. Hech qachon. Biror bir tashkilotlarga murojaat qilib ko'rdingizmi? Hech qayerga murojaat qilmaganman. Chunki qo'lingizda asos yo'q, dalil yo'q. Ha, da berganda dalil isbot yo'q. O'zi bir kun emas, bir kun bir izlab kelar degan niyatda kutyapman. Allohdan sabr tilab, sabr kutyapman. Alloh o'zi kuch-quvvat bersin. Lekin birdaniga o'zim mana to'lash uchun o'sha qarzlarni ishlayapman-da, ikkita ishda yerda ishlayapman rosa. Umid opa, qarang, siz mana dugonalaringizdan, do'stlaringizdan pul olgansiz-a? Ulardan olish jarayonida mana sizga qarz berishyapti. Qandaydir bir rasmiy tarzda bir qog'oz xat hujjat qilib olishganmi sizdan? Yo'q. Ular ishongan. Hammasi shunchaki sizga bergan. Ha, ishongan. Chunki meni niyatlarimni bilardi. O'z bor kuchim bilan o'sha nimani rejalarimni amalga oshirishimga ishonardi ular. Shuning uchun bergan. Lekin keyin afsuslandi. Nimaga o'zing ishlat, o'zing shuni amalga oshirsang bo'lar, nimaga bitta odamga berding deb o'sha ozgina xafachilik bo'lyapti.
Endi qarang, hozir mana bir savolni agarda ko'ningizga tegmasa, mana shu hozir aldanganingizga soddaligi sabab bo'ldi deb o'ylaysizmi yoki tezda boyib ketish bir orzusimi? Yo'q, boyib ketish xayolimga kelmagan. Faqat xalq bilan ishlash meni rejalarim bor edi. Unaqa niyatda olmaganman. Yaxshi tadbirkor o'sha elimizni, alman elimizni xalqini yaxshi tadbirkor bo'lib erish niyatida olganman. Hozir bir oyda qancha pul ishlayapsiz? Daromadingiz qancha? Bir oyda endi unchalik 2 million, 3 million cha bo'lyapti topishim. O'zimga surtmayapman. Tushunarli. Lekin... Mana muammo bilan tanishdik. IC ekspertlarimiz barchangizni xush ko'rdik. Qanday yordam qo'lini cho'zsa bo'ladi bu ayolga? Unga bola ruhiy ko'mak kerak. To'g'ri aytasiz. Juda ham ayanchli voqeani boshlaridan o'tkazib, hozirgi kunda qiyin ahvolda qolgan qahramonimiz ayni lahzalarda bugungi talk show'imiz orqali ko'mak izlab, yechim izlab ekspertlarimizdan maslahat olishga harakat qiladilar va qadrli ekspertlarimiz mehmonlarimizdan esa o'z maslahatingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Marhamat. Albatta, bu vujudga kelgan holat bugun xalqimiz ichida keng tarqalgan. Odamlar bir-biriga ishonch, qanaqadir bir soddalik, to'g'rilik, hamma o'zini o'ziga o'xshagan to'g'ri deb hisoblaydi. Bu aldamayapti deb hisoblaydi. Aslida uni dilida nima, sizni qo'lingizdan katta pulni olib, siz oldingizga qo'ygan büyük bir muqaddas maqsad yani bolalar bog'chasi ochish niyatida qilgan harakatlaringizga endi bu inson bilasizmi Allohni g'azabiga uchraydigan bir inson lekin ikkinchi bir tomoni yechimini topish kerak. Bu yerda endi sizdan ham o'tgan xato bor. Chunki siz ishonchga kirib ko'pchilikni mablag'ini olyapsiz. Ishonch bu juda bizi dinimizde hem ko'rsatilgan birovdan birovga pul munosabati qilinayotganda albatta ortada hujjat bo'lish kerak. Va bu hujjat ikkita guvoh oldida rasmiylashtirilishi kerak. Pul munosabatida. Bu endi dini ilmimizni kamligini ko'rsatyapti. Lekin ikkinchi bir tomoni bu firibgarlik bugun juda keng tarqalgan. Masalan, mana ijtimoiy tarmoqni ochsangiz, yer olib beraman deb qanchadan qancha kichkina emas amaldor lavozimdagi odamlar. Yana qarang, oliygohga kirgizib qo'yaman deb kimlarnidir pullarini ishonchga kirib olib, bu yerda bo'layotgan mana hech qiyinchiligi yo'q. Ijtimoiy tarmoqni ochasiz, kun o'zida boshqa etiklik saytlarda bunaqa voqealar juda ham ko'p. Hattoki mana endi bugun ochiq yozilgani uchun mana bu yo'l transport hodisasini nazorat qiluvchi tashkilot gaydiyimiz bular va sudyalar ham xalqni puliga xiyonat qilganligi va u yerda bo'layotgan voqealar. Bu endi bugungi kun voqealaridan xabardor bo'lib turish kerak bo'ladi. Ikkinchi masala endi bo'lib o'tdi. Endi nima qilish kerak? Albatta, men savol bilan sizga murojaat qilmoqchi edim, lekin mana o'rtada so'raldi. Buning uchun bizni huquqni himoya qiluvchi organlar bor. Siz uchastka noziriga yoki o'sha rayonni, o'sha tumanni ichki ishlar boshqarmasiga murojaat qilsangiz, bu yerda surishtiruv ketadi. Hozirgi mana berilgan boshlovchilarimiz tomonidan berilgan savollar berilib, u yerda yana ular maxsus o'qigan bu masalada. Ikkinchi tomoni mana sud bor. Sudga murojaat. Lekin ikkinchi bir masala borki, men bir tashkilotni bilaman, u yerda ishlaydigan bir xodim kattagina pulni oldi-da, yo'q bo'ldi, g'oyib bo'ldi. Bu tashkilot shunday faoliyat yuritardiki, u ichki ishlar organlariga murojaat qila olmaydi. Chunki o'zining xatti-harakatida qanaqadir qonun buzilishlar bor. Shuning uchun bu yerda endi masalani ikki tomonini hisobga olishimiz kerak. Siz ko'pchilikni ishonchiga kirib, ularni mablag'ini olib, oliy maqsad oldingizga qo'ygansiz, lekin dugonangiz dugonangiz. Sizni xatoyingiz unga ishonganligingiz. Ikkinchi masala mana ichki ishlar organlariga murojaat qilmaganligingiz va uchinchisi endi qo'yilgan maqsad endi u ayolni balki Interpol orqali boshqa davlatga o'tib ketgan bo'lsa topish mumkin bo'ladi. Bunga sizni qudratingiz kelmaydi. Faqat Allohga ishonib kutish bu xato hisoblanadi.
Demek siz harakat kılışınız gerek. Çünkü sizden soru bu yaptı. Ne kılışlar gerek? Misal Albatta, için. Hani ayı 2 milyon daromadlari bor ekan. Harajatlaringiz qancha bir oyda? Taxminan umid qilib. Qancha harajat qilasiz? Ey, ro'zg'orga yetmaydi 2 million. Uni harajatga foydasi yo'q. Harajat qilmayapman, topganimni yuboryapman. Ortira olmaylar. Topganimni yuboryapman. O'zimga sarflamayapman. Uni yig'a olmaylar. Tim bo'lib. Yig'a olmayman. Turmush o'rtoqlari Moskvada va ulardan xabar yo'q. Shuning uchun xabarlari bor. Allohdan boshqa sizda najot yo'q. Demak, faqatgina bitta yo'li, men ko'rayotgan yo'li. Mana shu huquqni himoya qiluvchi organlarga murojaat qilasiz, ariza yozasiz. Arizangizga qarab turib, u yerda surishtiruv ketadi va u firibgarni albatta topish harakatlari boshlanadi. Ma'lumki, bu natija beradi va shu bilan siz o'z qarzlaringizdan qutulish imkoniyatingizga ega bo'lishingiz mumkin. Rahmat kattakon. Muhammadjon aka, sizning fikrlaringiz ham biz uchun qiziq. Bu juda chuqur muammoda bu. Bu narsalar bizi boshimizdan ham o'tgan. Bizi boshimizdan ham o'tgan. Ya'ni sizda bo'lganmi bunday holat? Bunaqadan juda ko'pi bo'lgan. Siz ham ishonib pul bergansiz. Ha, ishonganmizda. Chunki bu sinov aytayapti, soddaligim tufayli deyapti-da, ishonuvchanligim tufayli deyapti. Endi bularda ham baribir bir manfaat bo'lganda, mana shu pullarni yig'ib, bunday qilsam shuncha bo'ladi, shuncha daromad bo'ladi, shuncha oilam yaxshi bo'ladi degan manfaat bo'lganda, bu jazo soddalikka kirmaydi bu. Jazo soddalikka emas, bu hisob kitob bilan bo'ladigan narsalar. Lekin ana dugonasini chuch tushirib ketishi bularni nimasidan programmasiga kirmagan bular. To'g'ri. Bularni programmasiga kirmagan. Shoshib qolganlar umid opa. Shoshib qolganlar. Bular kelajakdagi bo'ladigan hosilni o'ylaganlarda. Bunday qilsak, demak aytmoqchisizki, hali qo'lga kelmagan yo'q pulni sanashga tushib ketgan. Ha, hali osmonda uchayotgan g'ozni sho'rvasini ichish boshlashganda hali otilmagan, otilib hali sho'rva qilish kerak. O'zi g'oz uchayapti-yu, hali u sho'rvasini tayyor qilib ichish boshlaganda. Endi nimada bu firibgarlik, mana domlamiz yaxshi gapirdi, bu firibgarlik ilgari ham bo'lardi. Lekin hozir juda ham kuchayib ketdi. Hozir juda endi har qadamda bo'lib ketdi-da. Buning uchun bunga biz ham tayyor bo'lishimiz kerak-da. Muhammadjon aka, kuchayishiga asosiy sabab nima deb o'ylaysiz? Kuchayishiga asosiy sabab nima deb o'ylaysiz? Kuchayishiga asosiy sabab dangasalik mo'chilidan chiqardi buda. Dangasalik mo'chilidan. Yo'q, ba'zilari bunga kasal bo'ladi. Shunaqa qilmasa haligi Nasriddin Apandi kinosi bor, haligi Razzoq Hamroyev o'ynagan, yonida Pirmuhammedov o'g'rini o'ynagan. Voyda, deyasa bitta o'g'irlik qilmasam deydi, qonim og'rib qoladi deydi. Shunga singari bu firibgarlik ko'proq kasallikka o'xshaydi bu. O'zini manfaatidan ham ko'ra borib birovni narsasini to'g'irlab olsa, o'zicha xursand bo'lib yuradi. Men mana uni palonchini shu tushirdim deb. Menda hayotimda bitta bo'lib o'tgan gastrolda edik. Gastrolda yurganimizda, Moskvada yurganimizda bitta shunaqa quv tanishimiz bor edi shunaqa. Ya nomer 1-dan. Hali oshxonaga ovqatlangani kirganimizda restoranga kirsam, sherigi bilan o'tiribdi. Sherigi bilan o'tiribdi-da, men aytdim, endi borib o'tiray, o'tirmaysan, tanish uyalaman. Yakka o'tirganim uyaldim. Tortdim-da, men aytdim, birga o'tirmasam bo'lmaydi dedim. Birga borib o'tirdim. O'tirgandan keyin ovqatlandik. Ovqatlandi bo'lganda keyin haligi udobiron do'stimiz aytdiki, men pulini to'layapsiz. Yo'q, men to'layveraman. Siz kechqurun to'larsiz dedim. Yuragim shuv etdi. Mayt o'q dedim, kattaga tushdim men dedim. Uje hayoldan o'tkizib oldim men. Kattaga tushib oldim dedim. Aytganimdek bo'ldi. Kechqurun dedi, Muhammadjon, bir joyda o'tiramiz, mayli dedi. Xo'p dedi. Qarsak, eng hali qimmat restoran zagasi qo'ygan. Borib o'tiribmiz. Yonida qarindosh urug'lari ham chaqirgan. Ulochkalar bir 5-6 kishi bo'lib, bir 2 oylik oyligim siz o'sha yerda deklar qilyapti. Shunga o'xshagan insonlar hozir ham bor. Hozir juda ham ko'payib ketdi. Endi mana sinimizga beradigan maslahatimiz, domla gapirdi, hozir xat, hujjat, men o'zi xat, hujjat bilan ham ola olmaganman ko'p narsalar. Xat, hujjat bo'lmasa, u bo'lmasa, lekin bir mana bu ko'rsatuvimiz menimcha ta'sir qiladi degan umiddamiz. Ta'sir qiladi degan umiddamiz. Chunki
Bu kızımızı hem özünün etkenleri var. Hani ki başıda biz bu nerse yok atıp koysak sıkılıp yürürdük. Ha yok attım ne oldu? Keyin keyin hani ki ustalarının örgütünü eşitip kitaplarını okup bilgenimizdekin bu nerse yok atıp koysak öyleymiş. Ha benden dedim bu nerse'nin aldığını alı yaptı. Bir felaketten aldığını alı yaptı. Ogohlantır o signal. Ogohlantır yaptı. O şu felaket demek o şu ogoh adamga karab ketti. Diğer narsa bizim miyamızga o'rnashib qoldi hozirda. O'shuncha o'ylaymanki qizimga o'sha sizdagi katta falokat o'sha odamga o'tsinda aylanib kelib yana katta mol dunyo bo'lib qo'lingizga tushganini biz guvohi bo'laylik. Rahmat, rahmat kattakon. Salomatsiz. Keyin bilasizmi Madina, yana bir shunday gap bor. Firibgarlar juda ham kuchli psixolog bo'ladi deyishadi. Mana misol uchun siz hozir mendan pul so'rasangiz, men sizga bermasligim mumkin. Siz ushbu pul so'rash jarayonida meni ishontira olmaysiz. Ishontirish qobiliyati ularda juda ham kuchli bo'ladi. Shuning uchun ular kuchli psixolog bo'ladi deyishadi. Keling, yaxshisi pedagog psixologimiz sizga o'tiribdilar. Assalomu alaykum. Bu vaziyatga ular qanday baho berar ekanlar? Assalomu alaykum. Mana shunday psixologik hujumlardan qanday himoyalanish mumkin? Mana Umid opa singari aldanib qolmaslik uchun. Buning uchun men hozir bir ikkita savol bermoqchi edim Umidaga. Qarang, Umidda bu birinchi marta aldanishingizmi? Bormi mikrofonlaringiz yoningizda? Birinchi marta aldanishingizmi bu yoki oldin ham aldingiz? Hozir masmon opa, bir daqiqa, hozir mikrofon beramiz. Birinchi marta aldanishim. Umid opa, iltimos sizdan dadlizroq gapiring, xo'p? Birinchi marta aldanishim. Birinchi marta aldanishim. Bunaqa bo'lib ketishini. Endi qarang, Umidaxon, siz xafa bo'lmasligingiz kerak. Hozir bizani shunaqa shafqatsiz, vijdon, mehr oqibat kamayib borayotgan paytda mana shunaqa oq ko'ngil, sodda insonlarni borligi bu biza uchun yaxshi. Endi qarang, Umida, bular shunaqa paytda bo'lganki, ana dugonalarini aytgan gaplari bularni orzu umidlariga mos kelib qolgan. Orzu umidlar qilib yurganda dugonasi shunaqa taklif bergandan keyin darrov bularda o menga shu mana shunga yetish nimasi imkoni paydo bo'ldi deganlar. Keyin Umidaxon mana sal oldinroq aytdilar, men o'zi shunaqa sodda oilada o'sganman deydi. Qarang, biza ba'zi odamlar endi ularni tabiati shunaqada yoshlikdan juda bir chiroyli oilada ta'lim tarbiya olgan o'sganda dunyoga pushti ko'zining orqali qaragan. Hamma narsada yaxshilik, odamlar hammasi mehribon, oqibatli, ishonchli, shunaqa tasavvur. To'g'rimi? Hamma o'zi kabi yaxshi. Hamma o'zi kabi shunaqa bular endi shunaqa xarakterda o'sgan, shunaqa oilada o'sgan. Shuning uchun bularda yana birinchi marta bu aldanish bo'lgan. Agar undan oldin ham aldanganlarida sal hushyorroq tortib qolgan bo'lardi. Keyin bularni o'sha psixologik tiplari ham o'shandan iborat. Endi hozir bular harakat qilyaptilar, bir aldandilar, lekin juda katta nimaga tushdilar. O'sha haligi aytgandek dunyoga pushti ko'zining orqali qarash bilan. Bularni muammolari hozir juda og'ir. Bitta yaxshi taklif berish mumkin. Mana hozir internetda bularni plastiklarini qo'yib shunaqa guruhlar bor yordam beradigan. 25 millionni bir haftada misol uchun yig'ib berishi mumkin. Odamlar bizani savob qutilariga ham tashab ketyapmiz, savob bo'ladi deb. O'shani qilsa, masalan, bularga juda katta yordam bo'lardi. Bu hech kim, hattoki 5 mingdan tashlasa ham yig'ib beriladi. O'sha ishni qilish kerak. Men endi o'sha guruhlarni topib guruhlarga bilan a'zo qilib harakat qilaman. Yaxshi fikr bo'ldi. Bu eng to'g'ri fikr hozir. Bu ijtimoiy tarmoqlarni ham shunaqa insonlarga bo'layotgan foydasi. Mana ayniqsa bu Rossiyada juda keng rivojlangan. Mana kasal bolalarga endi summa juda katta summani yig'ib berishyapti. A bu Umidaxonning summasi hech narsa emas. Endi bular shu 25 millionni bu ayolni umri zavol bo'lishi ana o'sha yerdagi 250 million deysa 250 million deb bitta ayolning umri zavol bo'lishi, keyin 3ta bola yetim qolishi, er boshqa yurtlarda yurishi bunga arzimaydi. Hozir bizani mana shu eshittirishga olib chiqqaninglar bu juda ham yaxshi. Umidaxon ham yurak yutib kelganlari bundan ham yaxshi, chunki hamma ko'ryapti, butun O'zbekiston ko'ryapti bularni muammosini. Ertaga misol uchun o'sha bankdan hisob raqami ochib internetga qo'yiladigan bo'lsa, bu insonga undan ham ko'p mablag' tushib,
endi ko'rhassasini bir marta yo'qotadi deb bu yog'iga ana yetib o'tishdi, juda chiroyli hayot kechirib ketishlari mumkin. Lekin bu 2 million so'm bilan bu muammoni hech qachon hal qilib bo'lmaydi. Boshim qotib turdi, hozir qanday yordam bersa bo'ladi? Bu eng katta yordam sizlar. Hech narsa qilmay kutib o'tirish ham bo'lmasdi-da. Juda katta yordam, yoki sizlar ko'rsatuvinglar taklif bilan chiqishi mumkin. Bo'ldi, bo'ldi, albatta inobatga olamiz fikrlaringizni masalan. Aziz yurtdoshlar, yangi challenge e'lon qilamiz. Aynan bugungi qahramonimizning mushkullarini yumshatishga o'z hissangizni qo'shasiz degan. Va biz ishonamizki, yurtimizda mana shunday saxovat peshi insonlar juda ham ko'p ularning safi. Muzaffar aka, siz nima deysiz? Mana hozir nafaqat mikrofon bor. Nafaqat pul bilan bog'liq bo'lgan. Anvar aka, marhamat. Anvar aka, uzr so'raymiz, xatolik yotdi. Nafaqat pul bilan muammolari, do'stlar bilan, balki oilalar bilan ham katta muammo bor ekan. Yo'q, hozir qanday hal qilishlari mumkin shu vaziyatda? Gap hozir soddalik haqida ketyapti. Bunday holatda eng ishiga mustahkam, ishiga pishiq insonlarni boshiga ham tushishi mumkin. Haqiqiy bir firibgarlarga yo'liqib qolsa. Bu masalan aynan bir sodda insonni boshiga tushadi deyolmaymiz. Bu firibgarlarning ko'payishi, mamna tushishlar bularni ikki tomonida ham huquqiy savodxonlikda yetishmayotgani. O'sha firibgarga ham kerak bo'lsa u psixolog bo'lish mumkin, o'ta ayyor, makkor bo'lish mumkin, lekin buning bu ertaga mana bu oqibati nima bo'lishi haqida qanday choralar ko'rishi, qanday qonunlar borligi, kodekslarda belgilangan normalarni tushunmasligi, sodda dil insonlarda esa haddan tashqari qonunchilikdan xabari yo'qligi, ishonuvchanligi, kim nima desa shunga labbay deb ketaverishi sabab bo'lyapti. Bunda tadbirkorlikda mana mamlakatimizda tadbirkorlikka keng imkoniyatlar yaratilyapti. Mana shu imkoniyatlardan to'g'ri foydalanib, huquqiy savodxonligini oshirayotganlar yaxshi yurishib ketyapti ishlari. Lekin huquqiy bunda ham yana huquqiy savodxonlik birlamchi o'rinda chiqib qolyapti. Huquqiy savodxonlik yetishmasligi mana shunday chuvchishlarga olib kelyapti. Endi buni yana bir muammoni bartaraf etishda yo'li opamiz masalan mahalla ishlayapti, hokimiyat ishlayapti. Birinchi shu mahallaga chiqsa o'zlari. Endi qarang, qo'llarida hech qanday xat hujjat yo'q-da, shunchaki chiqib aytsalar ishonishadimi? Endi baribir mahalla, mana bu tadbirkor, mana o'sha qishloq hududi bo'ladimi, shahar hududi bo'ladimi, baribir mahalla o'sha xalqni birinchi bir yordamchisiga aylanganku hozir. Qani, uzr so'raymiz, hozir gapingizni bo'lib qo'ydik. Umid opa, hech mahallangizga chiqib vaziyatni aytdingizmi? Albatta, aytganman. Jin sovetimizga murojaat qilganman, al sovet raisimizga murojaat qilganman. O'sha nimada xabarlar bor. Ular masalan o'sha tadbirkorlarni jalb qilib bir moddiy ko'mak masalasi bo'yicha bir murojaatlarga yo'l yo'riqlar ko'rsatishmadimi masalan? Ko'rsatishmagan. Men yordam so'raganman. Ancha qatnaganman. O'sha hokimiyatlarga murojaat qilganmisiz, o'zingiz yashab turgan hokimiyat? Kredit so'raganman. Tadbirkorlik bo'yicha masalan tikuvchilik sexini ochay deb so'raganman. Yo'q, o'sha moddiy nima? Moddiy yordam ham so'raganman. Yo'q, men bu hozir qarzingizni bartaraf qilish uchun bir moddiy ko'makka yechim topish bo'yicha bir jo'yali maslahat berdi. Maslahat bermagan. U bo'yicha mahallaga bormagansiz. Bermagan. Borganman o'zimiz nimamizga. Yo'q, men shu aynan men shu hozirgi muammoingizni hal qilish uchun. Borganman albatta. Borgan ekanlar, borganlar. Borganman. U masalada ko'zimiz ochiz deganlarda. Men masalan o'zimni bilardi, o'zi elimiz, mahallamiz raisi ham bilardi, meni 15 gektar paxta yerida ishlashim ham bilardi, hamma narsada xabarlar bor edi. Endi ular o'yladi, siz to'la olmaysiz, qamalib ketasiz, shunaqa nima gap so'zlar bo'ldi-da. Keling, hozir qarang, Boburxo'ja, pul bilan endi moddiy jihatdan ko'mak bera olmaganga yarasha mahalla hech bo'lmasa oilalarni birlashtirishga ko'maklashsa bo'lardi, to'g'rimi? Hech bo'lmagan. Bir huquqshunoslar vaziyatlarda mahalla qanday yo'l tutadi? Aynan ushbu sizni savolingizga va bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizni qiziqtirayotgan savolga hozir bizning studiyamizga qahramon mahalla fuqarolar yig'ini faollari ham tashrif buyurishgan. Ulardan so'rasak, bunday vaziyatda nima qilish kerak? Marhamat. Oqjon aka, endi hozir bu sinov uchragan sharoit deyarli juda ko'p takrorlanayotgan narsada. Masalan,
bunaqa aldanmaslik uchun hamma odam psixolog bo'lish kerak-da, ro'parasida turgan odamni ichidan nima o'tib bilish kerak. Hamma odam. Lekin bu besh qo'l barobar emas. Lekinki hamma men degan ming anaqa odamni ham psixolog odamni ham aldab qo'yish mumkin bunaqa firibgarlar. O'shaning uchun to'g'ri misol uchun hammamiz ishonishamiz, har kim o'zi qarchi bilan o'lchaydi deydi. Endi bu narsa kech bo'ldi. Bizlar qarorlar qonunimiz bo'yicha misol uchun hujjatsiz masalan davlat idoralariga murojaat qila olmaymiz. To'g'ri. Hech qachon buni davlatimiz tomonidan hal qilib berilmaydi. Men hozir o'ylab qolganim, o'sha kimdan nech pul olgan bo'lsalar, mana shu odamga shuncha pul berdim men deb misol uchun bu oldimda hammasidan yig'ib chiqsalar, shu orqali borsalar, davlatimiz tomonidan bularga ozgina ko'mak bo'lmasmikan, shuncha odamdan bu pul olgan ekan, bu shunaqa bo'lgan ekan deb. Balki davlatimiz tomonidan, mayli bu qonunda yo'qdir bu narsa, yo'qdir. Masalan, mendan 10 million, bulardan 5 million, 50 dan 20 million olgan bo'lsalar, shunaqa berganman deb yozib bersa-da, bular shuncha odamdan olganman, mana shu odamga berganman. Shunaqa sharoitim mamnaqa bo'lib ketdi, oilam buzilib ketdi. Menga ozgina yordam beringlar, deyiladigan bo'lsa, o'sha qonun tepasida o'tirgan mahalliy tomondan, tumandagi o'sha ichki ishlar xodimlari tomonidan bir insofli odam chiqib, mayli men yordam beraman shu odamni topishga deb. Misol uchun hol sololloh yordam qiladiganlar balki chiqib qolar qanaqadir yo'li bilan. Rahmat Vohjon aka, uzr so'raymiz, biz jonli efirdamiz. Qisqa reklamadan so'ng albatta yana biz qaytamiz. Aziz yurtdoshlar, gap chiqdi tok shoumiz davom etadi. Bizning bugungi studiyamiz qahramoni juda ham qiyin vaziyatda qolganlari, ularga o'z maslahat va takliflaringizni Telegram manzilimizga yozib yuborsangiz, albatta biz siz tomonidan yetib kelgan xabarlarni qahramonimizga eshittiramiz. Albatta, demak, mavzuni yana bir karra eslatib o'tamiz. Soddaligim sabab ko'p aldandim. Vohjon aka, fikrlaringiz qolgan bo'lsa, bemalol yakunlab qo'yishingiz mumkin. Marhamat. Nima yana bir tomoniki, ikkita farzand uyda bo'lsa-da, ota Rossiyada, ona O'zbekistonda bu yerda yurgan bo'lsa, bu juda ona uchun ham og'ir anaqaki musibatki, qaynana uyga qo'ymasa. Endi qaynanaga avvalambor xudo inson bersa, mana hozir Tohir aka ham bitta men fikr etdim. Marhamat. Marhamat Tohir aka. Assalomu alaykum, xush ko'rdik sizni ham. Bu holatda bu ayol juda tushkunlikka ham tushibdi. Ancha tushib ham qopti. Endi o'ydagi o'sha yordam beruvchi qaynana, qaynotalar bo'lsa, o'quvchilar bo'lsa, ozgina bu odamga yordam berib, qo'llab olsa juda yaxshi bo'lardi. Endi xo'sh, Tohir aka, uzr so'raymiz. Chindan mana shu jihatni biz yodimizdan ko'taramiz. Umid aka, qarindosh urug'laringiz nima deyapti? Xabarligi bormi o'zi? Mikrofon berib yuboring, Masumpa. Albatta, hammasini xabarlari bor. Biror kim yordam berdimi? Yo'q, bera olmaymiz deganlar. Bera olmaymiz deganlar. Keyin men tushkunlikka tushib, bolalarim ham juda tushkunlikka tushib qoldi bu masalada. Qaynonamga, qaynotamga, bolalarimga qarab turinglar, uy joyimga qarab turinglar. Men shu muammodan chiqishga, ishlamaga ketaman deganman. To'g'ridan to'g'ri aytganman. Hech kimdan nima bo'lmagan menga yordam. Tushunarli, mana Tohir aka qarindosh urug'larni javobini eshitdingiz. Hech kim yordam bergisi kelmayapti. Endi Xudo xolasa, Xudo sabr bersin. O'sha mana shu voqeani sodir qilgan insonga ham Xudo insof bersin, ko'rayotgandir. Ilgari shunaqa voqealar bo'lardi. Oluvchi ham sodda bo'lgan, beruvchi ham sodda bo'lgan. Necha yildan keyin ham qaytarib olib kelib topshirib ketgan olgan qarzini-da. Mana masalan biz ham o'zimiz ham otamiz shohanachi bo'lgan, bittasi 5 kilo go'sht olgan ekan. 30 yildan keyin shu olib kelib onamga 5 kilo go'sht ushib o'zimizni pulda hisoblatib, pulini berib bo'yindan soqit qilib ketganda. Ha, nima uchun u shuncha vaqt bermagan ekanlar, aytganmilar? Yo'q, u odam boshqa yoqqa ketib qolgan, ko'chib ketgan, esidan chiqib ketgan, esidan chiqqan. Kasal bo'lgandan keyin bizani shu otamiz xoplariga kirib, tushlariga kirgandan keyin esiga tushganda shu odam olib kelib onamga topshirib ketgan. 5 kilo go'shti. O'sha masjid ko'rsatuvini ko'rayotgan bo'lsa, o'sha sizdan olgan firibgar. Zora insofga kirsa, Xudodan qo'rqsa, Xudo ish qilib ishingizni o'nglasin, singlim. Sizga yordam beruvchilar mana bular yetdilar. O'sha ko'p yaxshi insonlar bor.
Xudo xolisi ishingizni rivojini berib qutulib ketasiz. Lekin u inson o'lguncha o'lgandan keyin ham qutulmasa kerak. Albatta javobini beradi. Ketganmiz. Yo'q, u dunyoda ham javobini beradi. Siz mana ular aytganda yaxshi insonlarga murojaat qiling, xudo xolisi ishingizni o'nglanib ketadi. Rahmat doktor aka fikrlaringiz uchun. Menda bitta gap bor. Marhamat. 1907-yilda chiqqan Puldorlik san'ati degan kitobni o'qiganman. 7ta qoidasi bor. Birinchi qoidasida qarz berma deyapti. Eng yaqin qarindoshlaring, eng yaqin do'stlaring kelib, puling borligini bilib, sendan pul so'raydi. Shunda oxiri bermaslik iloji bo'ladigan bo'lsa, nimaga bankdan olmayapsan degan savolni bergin. U javob beradi, o'tga ularga kafolat, garant kerak yoki bo'lmasa hujjatlashtirish kerak. Abu sandan men shunday olaman degan fikrda bo'lmasa ertaga qoldiring. Men ertaga beraman deb ayting. Shu bilan pulingizni saqlab qolasiz deydi. Bu endi ertaga ham kelib so'rasa-chi shu pulni. Kapitalistik tizimdagi ertalabgacha o'ylaydi-da endi deydi. Hujjat talab qiladi. Shuning uchun bu soddalik tegida juda katta muammolar yotibdi. Qarang, sayt ochib endi qanaqadir bir mehr shafqat so'raymiz. Masjidlar qurilyapti, so'rashyapti, bermaydi odamlar. Kasallar, gemofiliya, onko kasallar, operatsiya Hindistonda yotibdi. O'sha plastik kartochkasini bergan arzimagan pul beradi, lekin bugun har bir oila uchun o'zini qanaqadir tirikchiligi uchun topgan pulini ishlatishga zarurat bor. Shuning uchun bu yerda bir yechim bor. Yechimmi? Hozir mana mahalla deyapmiz, qarindosh urug' deyapmiz. Bular hammasidan bu ayol o'tgan o'zi. Lekin ikkinchi bir tomoni albatta huquqni himoya qiluvchi tashkilotlarga yozma murojaat qilish kerak. Ana shunda yechimi topiladi. Boshqa yechim ko'rmayapman. Rahmat, rahmat fikrlaringiz uchun. Endi bizning studiyamizda yana bir mehmonimiz borlar. Sadoqatxon, marhamat, siz nima deysiz bu vaziyatga? Assalomu alaykum. Hozir mana Umid opani gaplarini eshitdik, aldanib qolganlarini. Bu yerda menimcha qarz ikki qo'ldan chiqadi degan gap bor dono xalqimizda. U insonni tanimasdan, bilmasdan endigina tanishganlarga menimcha o'sha o'quv sentrda ham juda uzoq muddat o'qimaganlar. Ya'ni misol uchun oliy ta'limda o'qiydiganday 4 yil, 5 yil davomida o'qimaganlar. Ma'lum bir muddat, 2 oy, 3 oy davomida o'qigan bo'lsalar, ana o'sha ayol o'shanda o'quv sentrida o'qigani uchun bular ishonganlar. O'sha o'quv sentrida o'qib turib, endigina 2 oy, 3 oy bo'lgan tanishiga berborish bu menimcha nima deydi? Yaxshi ish emas-da. Chunki vaqt kelganda hozir jigarlar ham bir-birini aldab ketyapti. Bugungi kunda, bugungi davrda hammamiz buni guvohi bo'lyapmiz-da. Ayniqsa bular mana ishonmagan, bilmagan ayolga berib-yoryaptilar. Pulni berganingizdan keyin o'rtada qandaydir maslahatlar yo bitimlar, endi nima qilamiz degan gap-so'zlar bo'lishi uchun ular bilan uchrashdingizmi, aloqaga chiqdingizmi? Pulni berganingizdan keyin. Chiqqanlar, marhamat, mikrofon bersangiz. Aloqaga chiqqanman. U masalada nima bo'ladi endi, shu rejalarim amalga oshadimi deganda, ha, men tanishlarim ko'p deb aytgandan keyin men rosa ishonib qolganman-da. O'zlarimiz hal qilamiz, siz hech qayerga yugurmang, murojaat qilmang degandan keyin ishonganman-da. Umid opa, yana bir savolda, qancha muddat ketgan mana shu ayol sizni avrab olishiga? Muddatini ayting bizga. 6 oy. 6 oy davomida, demak 3 oy davomida o'qiganmiz birga. 6 oy bo'lgan o'sha nimaga. 6 oy ichida siz pullaringizni bergansiz butkul. To'plab berganman. Sadoqatxon, marhamat, davom eting. Endi hozir bu ayolga birdan bir o'sha firibgar ayolni hozir qayerdaligini ham bilmayapsiz, to'g'rimi? Aytayaptilar, borgan joyimda izlab bordim, orqasidan shu puldan umidimni uzganimdan keyin, aldanganimni his qilganimdan keyin borsam, ular ijarada turar ekan, deyaptilar. Demak, siz yana ham ikkinchi marta chuchishganingizni his qildingizda, mana bugungi kunda endi o'zlari o'sha 2 million topib uyga jo'natyapman shu qarzlarimdan qutulish uchun, deyaptilar-da. Bu menimcha masalani yechimi emas. Masalani yechimi mana Maqsud aka domla aytganlaridek, birdan bir yechimi o'sha yozma murojaat qilishlari kerak. Mayli qo'llarida hech qanday hujjat bo'lmasligi mumkin. Mayli hech qanday nima deydi, isbotlab beradigan dalillar bo'lmasligi mumkin, lekin u firibgar ayolni topish kerak-ku.
doğru mu? Qayerdaligini bilish kerak-ku. Hozir ijarada turgan joyida bo'lmasa, qayerdaligini bilmasa, kimga murojaat qilishni bilmasa, huquq targ'ibotga murojaat qilay desa, qo'llarida hujjat yo'q. U ayolni topa olmasa, bir o'zlari hech narsa qila olmaydi. Qarindosh urug'lar yordam berishdan bosh tortgan bo'lsa, birdan bir yo'li menimcha huquq targ'ibot xizmatiga murojaat qilishlari kerak. Albatta yozma. Hech bo'lmaganda ism familiyasini bilsangiz kerak. O'sha ism familiyani yozing. Agarda ism familiyalari ham soxta bo'lmasa bu ayolni, to'g'rimi? Menimcha mana shu deb o'ylayman. O'qishga birga kirishgan u yerda soxta hujjat bilan o'qishga qabul qilinmaydi menimcha. Ism shariflari orqali izlab topish menimcha imkonsiz narsa emas. Demak, harakat qilishlari kerak. Harakat o'zlarida, hamma harakat o'zlarida qolyapti-da. Chunki bu pulni bular 2 million oylik bilan qachon qutulandilar? O'shaning uchun menimcha shunday deb bilaman. Rahmat fikrlaringiz uchun. Endi bundan hozir bu ayolning sharoitida bir narsa chiqishi juda mushkul. Hozir borib aytibdilarki, hattoki u ayolning pasport ma'lumotlari ham bularda yo'q. Yashash manzillari ham yo'q. Keyin bitta bilan emas, yana ko'pchilikni shu tushirgan. Bular hozir ishlasinlarmi yoki ularning eshiklarida sarg'ayib yursinlarmi, qaysi mablag' hisobiga? To'g'ri, Keyin hozir mana men hozir juda ko'p shunaqa narsalarning guvohi bo'ldim, jigarlarni orasida. Misol uchun opasi uy sotganini bilib sinisi kelavergan, mamuncha qilib beraman, mamuncha shuncha yildan keyin shuncha qilib qaytaraman deb 20 yildan beri shu pulni qaytarmaydi. Katta bir uyini puli ketdi sinisida. Nima qilsang qil deydi. Qatga yozdi, hech qatga bera olmadi, chunki hech narsa yo'q qo'lida. Bo'lmasa jigarla, men shunga shuncha berdim, hech qanaqa nima yordam berma dedi. Ikkinchisi, mana akasi katta ishlaydi, hokimiyat ishlaydi. O'rtacha yashaydigan o'rta hol ukasidan 1000 dollar olgan, senga yer olib beraman deb. Endi hozir yer ham yo'q, uy ham yo'q, borsa, men hozir pulim yo'q deydi. Nima qila olasan deydi. Ko'rdingizmi? To'g'ri. Bu yerda maslahat berishimiz oson, lekin u natija beradimi, yo'qmi? Bu noma'lum. Bularga hozir eng maqbul yo'l. Mana masalan, sizlar chiqishingiz mumkin-ku. Ana Rossiya televideniyasida ko'ryapmiz. Ma'muncha challenge e'lon qilingandan keyin ma'muncha pul yig'ildi deydi. Nima insonlarga 35 million undan ortiq aholimiz bor. Nima yordam bera olmaymiz? Ozgina bersa ham yig'iladi demoqchisiz, to'g'rimi masalan? Yig'iladi, yig'iladi. Bu real yordam bo'ladi-da bizga hozir bularning ahvolida men o'zim nima bo'lib turibman. Hamma narsadan tushkunlikka tushgan, hammasidan qo'lini yuvib qo'ltig'iga tiqqan, hattoki qarindoshlari, chunki biladi, palonchidan olgan pulini bermagan deyishadi, tugunchidan olgan pulini bermagan, ulardan yordam kutib bo'lmaydi. O'shaning uchun eng hozir bu informatsion texnologiyalar rivojlangan davrda yordam berishni yagona yo'li shu. Men rahmat. Birinchi navbatda o'sha ayolni mana hozir bizani ko'rayotgan bo'lish kerak. İnsofga chaqirishimiz kerak. U qanday bo'lsa ham, bu dunyoda bo'lmasa, u dunyoda javob bor. Men boshimdan o'tgan bir voqea, 90-yilda meni nomimga bir pokistonlik yaqin tanishim hovli oldi. 90-yilda. Shu bilan ketdi, yo'q bo'lib ketdi. U hovli buzilib ketdi. Men 35 yildan keyin o'sha topib 95ga kiribdi. Qayum degan odam. Topib u bilan WhatsApp orqali gaplashib, shunga pulini yetkizdim. U aytyapti, menga esimda ham yo'q, kerak emas bu pul deyapti. Yo'q, men aytaman, bu qiyomat qarz. Bu dunyoda buni javobi bor. Shuning uchun men qarz ikki qo'ldan chiqadi. U tomonga murojaat qilmoqchiman. Insofga kiring. Shu ayolni shu holda qoldirmang. Nima qilib bo'lsa ham, qo'lingizdan kelgan yordamni qiling. Ikkinchi bir tomoni, bu ayolni o'zidan ham o'tgan ko'p ayblar bor. Birinchidan oilani tiklash kerak. Bolalarga, qaynonaga, erga shunday munosabat qilish kerakki, oila tiklansin, oila jamlansin. Va birgalikda oilangiz bilan birgalikda bu muammoni yechishga harakat qiling. O'zingizga bog'liq bo'lgan turli xil holatlar nima uchun er Moskvaga ketadi, undan xabar yo'q. Sizga bog'liq bo'lgan joylari bor. Nima uchun bolalar bu yoqda? Nima uchun oila parokanda bo'lyapti? Buni yig'ishtirib oling. Mana shunda siz ham o'ng tomoningizni ham chap tomoningizni tartibga solib olgan bo'lasiz. Oilangizni tiklang, jamlang, eringiz yoningizga kiradi, yordam qiladi. Ikkinchi tomoni, u tomondan bir rahim shafqat so'raymiz.
bu dünyada cevabdan korkup ilacı barışı karzizden kutulayım. Oşa bu ayol ne duganası. Ben müracaat kılaman o ayolge. Lekin sayet halktan keledigen yardım, bana bu masalalar, bugün yardımga muhtaç adamlar kopcu da. Bana bimarlar, ben yana kaytarışge mecburman. Lekin albatta yardım kılaman dediğim bosa, yardımga muhtaçlar kop. Şunun için ondan necat kutuş lazım ve lekin juda kıyın. Hmm. İkinci bir tamamı, uziz hareket kılışız gerek. Kıldız mı şunca? Muammalı işlerini. Ahirge yetkılışız gerek. Koz yaşı bilen, ruhi çökünülüş bilen iş bitmeydi. Şunun için bana yeşim şunu dedi uyuyayım ama. Rahmat, rahmat kettik. Ümidi bu, sizge bana bir yardım tarikası dedi hazır. Huquq targ'ibot organlariga murojaat qilsangiz, o'sha siz biznes uchun o'qigan aynan o'quv markazingizda albatta o'sha ayol ham hujjatlarini topshirgan, to'g'rimi? Ana o'sha yerda balkim arxivni ko'tarsa, mana shu hujjatlar chiqib kelishi mumkin. Bu bir kichkina bir ilinji bo'lishi mumkin-da, mana shu ayolni iziga tushishga. Shuning uchun Umid opa, hiç ham ruhingizni cho'ktirmang. Mana psixologlarimiz bor, yordamga shay turishdi. Biz ham qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Aynan plastik kartalaringizni qo'yib beramiz internet tarmoqlariga va umid qilamizki, albatta masalangiz hal bo'ladi. Faqatgina yig'lamang, tushkunlikka tushmang. Eng birinchi masala men nazarimda bular hal qilish kerak bo'lgan masala. Bular oilalar bilan munosabatni tiklashlar kerak. Qachonki oilangiz tinch bo'lsa, qolgan ishlaringiz ham zo'r yurib ketadi. Ishonavering, Midapa. Masum, marhamat. Ko'pchilik insonlar ochiq nimaga o'tmagan internetga hammasini ochiq qo'yadi. Boshqa bu ochiqlik o'sha firibgarlar uchun yaxshigina qarmoq bo'yapti. Men Umidaxonga boshqa shunaqa mana shunaqa holatga tushish arafasida turgan insonlarga aytardimki, o'zingizni mana bu doirangizni qisqartiring. O'zingiz atrofingizga o'zingizga o'xshaganlar bilan muloqot qiling. Eng yaxshi sinovdan o'tgan do'stlar bilan, o'zingizni yaqinlaringiz bilan qancha atrofingiz mamnaqa qisqaroq bo'lsa, siz shuncha kamroq xatoga yo'l qo'yasiz. Bularning eng katta qo'ygan xatolari ham butunlay bir notanish odamga ishonish. O'shaning uchun ochiqlik deydi. Ochiqlik hozirgi bizning davrimizda hech kimga foyda bermaydi. Sal o'zimizni yig'ishtirib olishimiz kerak. Yig'ishtirib olishimiz kerak. His-tuyg'ularimizni, orzularimizni, orzularini aytgan o'sha insonga-da, demak, ular foydalangan. Darro tushungan. Demak, shunaqa orzu qilyaptimi, tsiya xotish u bunda katta pul bor. Ana o'shandan keyin bularni avraganlar, 3 oy o'raganlar-da shu maqsadiga yetgan. Sadoqatxon, qanday qilib farzandlar bilan aloqalarini yaxshilashlar mumkin sizningcha? Qanday yo'llar mavjud? Endi farzandlarim bilan telefon orqali gaplashib turaman, qo'ng'iroqlashib turaman, deyaptilar. Menimcha bularni o'sha qaynonalaridan muammo, chunki qaynonalari ham mana shuncha qarzi bor, kelin bo'lganliklari uchun uylaridan pul topib ke deb chiqarib yuborgan bo'lishlari mumkin, yoki o'zlari pul ishlab qarzimni uzaman degan vajohat bilan uydan chiqqanlari, lekin bular menimcha 2 million topaman deb o'ylamaganlar. Oyiga qanchadir miqdorda topaman deb oldilariga maqsad qilib qo'yganda va mana shu miqdordagi pulimni topib, qarzlarimni qutilaman deb umid qilganlar. Lekin afsuski, bu ham uncha ko'p yordam bermayapti. Meni nazarimda hozir o'sha 2 million pulni farzandlaringiz atrofida bo'lib ham topsangiz bo'ladi. Chunki o'sha yerda ham mana o'zingizning oilangizga yaqin bo'lgan joyda ham, balki qaynonalari istamas. Endi farzandlari agar xohlab turgandan keyin qaynonasiga ham nevaralaridan o'tib ish narsa deya olmasa kerak bu ular. Mana qilyaptilar, o'tib qilyaptilar ular ham. Endi bilmadim, bu borada o'zlarida hamma gap. Chunki o'zlari harakat qilishlari kerak, farzandlari bilan munosabatlari yaxshi ekan. Demak, bular farzandlarini oldilariga borib, o'sha yerda harakat qilishlari kerak. Keling, hozir qahramonimiz oilangizni yoniga qaytishga, qaynonangiz bilan murosaga kelishga qadam tashlab ko'rdingizmi? Ulardan qanday javob bo'ldi? Shu haqida ham aytib bersangiz. Albatta. U masalada maslahat qilganman. Kechirim so'raganman o'sha ishlarim uchun. Kechirmaganlar. Farzandlaring kerak bo'lsa qarzlaringni qutul. O'sha gap bo'lgan. Xo'jayinimizdan shunaqa gaplar bo'lyapti. Yo'llarga borib uzr so'raganmisiz yoki telefon orqalimi? Albatta. Rosa kechirim so'raganman.
özümün tuqqan otam ham keçirim sorakan meni uchun. Bor çekkanlar. Farzandlarimni bahrime bosolmaganman. O'sha Toshkent shahriga kelayotganda ko'rishib ketay deb maslahat qilganman, ruxsat bermaganlar. Men hayotda to'g'ri gapirishni yaxshi ko'raman, lekin hammaga to'g'ri ayol bo'lib, ibratli, kuchli ayol bo'lib keldim-da shu masalada hammaga anaqa aldoqchi degan nima qop ketyapti deb gap so'zlar o'ylabdi mahallada. Lekin bir narsa, Bobur to'xtab turing, hozir men bir narsa aytmoqchiman. Muhammadjon aka, mana sizga savolim bor, deymi? Men erkaklarga savolim bor. Deylik, xuddi shu ish turmush o'rtoqlarining boshiga tushdi-da, qarzdor ular bo'lib qoldilar. Bular nima, o'sha vaziyatda tashab ketarmidilar turmush o'rtoqlarim? Yonlarida turardilar-ku. Nima uchun ayolni bu yerda qo'llab-quvvatlash yo'q? Endi nima, Ali Akmal Polatni yaxshi yerlari bor. Oila deyilgan yangi davlatga kuyov ila kelin chiqishgan taxtga deydi. Bu oila katta bir davlat bu. Bir o'ziga xos davlatda. Endi bu davlatni muhobasasiz, aynaqasiz, iqtisodsiz tashab ketish bu mumkin emas. Lekin agar tashab ketgan bo'lsa, bularning o'rtasida qanandaqadir bir biz sizdan biz bilmagan muammolar bor. Hamajon aka, mana qarang, shunday vaziyat meni boshimga ham tushgan dedingiz-a. Kelinoyimlar nahol sizni tashlab ketganlar. Ayting, qanday bo'lgan shu vaziyat? Birinchidan yoningizda dalda bo'lib turganmilar? Yo'q, birinchidan mana endi keneyizga bildirmaslikka harakat qilaman. Bildirmasdan o'zim hal qilganman hammasini. Aytmagansiz ularga? Hal yo'q, hal o'zim hal qilganman. Undan keyin yana undan ham battarlari bo'lgan. Lekin keneyiz yonimda mahkam turgan. Qimirlamay oxiri bartaraf qilguncha yonimizda turgan. Nega bulardan yuz o'girishyapti? Endi bularni ichki muammosi bo'lish kerak-da, siz bilan bizni bilmaydigan. Lekin o'zi nimani oilani er-xotin nimaga o'xshasa bo'ladi? Ikkita bir jup poyabzalga o'xshasangiz bo'ladi, bir jup poyabzal. Mana magazindan yangi poyabzal olasiz, shunda bittasini kiyib ko'rasiz. Agar bittasi oyog'ingizni siqib torqisa, ikkinchisini ham tashlab yuborasiz-da. Tushundingizmi? O'shuning uchun demak, o'sha poyabzal bir xil bo'lishi kerak. Demak, ularda o'sha bir xillik shu yo'qligi sezilib turibdi. Lekin oxir oqibat bir narsaga kelishi bitta shuncha og'ir gaplarni gapiryapsiz, bitta latifa aytib beryapsizgina. Mayli. Aytib ber, aytib ber. Bir katta shaharni hokimi eski zamonlarda 1000 yil ilgari juda boyib ketgan, sheriklar bilan do'stlar bilan bir odam o'tirsa, bitta xizmatkor kelibdi-da, boyata debdi, palon shahardan sizga bitta bir savdogar keldi debdi. Kirsin debdi, kirsa otlarni maqtabdi-da. Kechiqib qarasa, haqiqatdan zo'r bu shaharda yo'q ot ekan. Inaki boy, juda boy emasmi? Dedi, menga keyingi yilga 1000 ta ot olib kel debdi-da, 100 000 tillarni chiqarib qo'liga beribdi. Hali bo'ldi, otni olib kelaman deb chiqib ketibdi. Chiqib kelsa, apandi o'tirgan ekan yonida. Apandi kulib yuboribdi. To'xtab tur, ahmoq, nimaga kuldingsa? Yo, bizga o'xshaganlardan ko'p bu yerda debdi. Bo'lmasa menga ahmoqlarni ro'yxatini olib kel debdi. Desa, ro'yxatni olib kelibdi. Qarasa, birinchi navbatda boyda o'zi turganmiş. Boyda yozib bo'lganmiş. Ya, qanaqasiga men ahmoqlarni ro'yxat birinchi turibman desa, tanimagan odamingizga shuncha pulni berib yubordingiz. Shuncha pulni berib yubordingiz. Kim ahmoq? Sizmi, menmi? Agar menga otlarni olib kelsangiz desa, olib kelsa unda oson bo'ladi. Siz nomingizni o'chirib unikini yozib qo'yaman. Tushunarli, rahmat. Shuning uchun lekin oqibatda aytamanki, va domlani gapiga qo'shilib, mana shu agar olgan odam bizni ko'rib turgan bo'lsa, aytamiz, xudodan qo'rq. Dunyo bu muammolarni yechadigan bitta narsa bor, xudodan qo'rqish. Agar hammamiz xudodan qo'rqadigan bo'lsak, bunaqa muammo xato bo'lmaydi. Inson, sen xudodan qo'rq. Bu dunyoni ham javobini berasan, narigi dunyoni ham javob berasan. Bir mazlumani mana shunda ko'zini yoshlatmagin. Olgan narsalarni olib kelib tortir. Toki bular ham baxtiyor bo'lsin, o'zing ham xotirjam bo'lgin. Hammamizga insof taqdini Alloh ato etsin. Rahmat kattakon. Gapirdilar, men qo'shilishaman bu gaplarga. Mani savolimga ham javob berib keting. Insofga chaqirsak, bu zo'r narsa. Lekin shuncha katta pulni olib g'oyib bo'lgan odamni insofga kelishi juda qiyin bo'lsa kerak. Insofi yo'qki shu. Ikkinchi bir tomoni, xalqimizga murojaat qilmoqchiman. Hujjatsiz, guvohsiz
birovga pul bermang. İshonib agar berayotgan bo'lsangiz, haqiqatan shuni zarurligini bilsangiz, hujjat va guvoh orqali amalga oshiring. Uchinchi aytmoqchi bo'lgan gapim. Qizim og'ir ahvolga kirib qolgansiz. Hop, bu yerda qarz ikki qo'ldan chiqadi, qaytaryapman. Sizga bog'liq bo'lgan joylari juda ko'p. Er bilan, qaynona bilan, farzandlar bilan bo'lgan munosabatingizda. Demak, o'zingizga bog'liq bo'lgan yechimini topish kerak bo'lgan tomonlarni o'ylang, boring. U tiz cho'kkan bo'lishingiz mumkin, lekin turlicha cho'kish mumkin tiz. Shuning uchun siz ular bilan umumiy til toping, oilani tiklang, oila bilan birlashtiring va ana shunda men o'ylaymanki, oila birlashib turib bu qarzlardan qutulish imkoni bo'lishi mumkin. Lekin albatta yana qaytaraman, huquqni himoya qiluvchi organlarga murojaat qiling. Murojaat qilmaganligingiz sababini hozir aytmayapsiz. Balki u sabab kuchli sababdir. Lekin baribir ana ularni hozirgi mana bu savollarning hammasini ular maxsus oliygohlarni bitirib, buni juda firibgarlarning ustasini ham topishga o'rganib ketishgan. Ana shunda yechimi topiladi. Biz o'zimizni huquqimizni bilishimiz kerak. Konstitutsiya bor, qonunlar bor. Albatta bu narsa topiladi. Chet davlatga chiqib ketgan bo'lsa ham topiladi. Shuning uchun bunga xotirjam bo'ling. Marhamat, Vohjon aka. Bitta narsa so'ramoqchi edim. Siz shuncha pulni berayotganingizda yo qaynanangiz, qaynotangiz, xo'jayiningiz bilan maslahatlashganmisiz? Men nazarimda o'sha masalada maslahat qilmaganim xato, katta xato bo'lib turibdi. Agar maslahat qil, hech bo'lmasa xo'jayiningiz bilan maslahat qilganingizda xo'jayiningiz sizni kechirardi. Negaki qaynanangiz shunda xabar bo'lganda qaynanangiz ham shuni kechirardi sizni. Negaki siz yaxshilik uchun, oila uchun, oilaning kelajagi uchun siz intilgansiz. Lekin shuni o'zidan boshqa hech kim bilmagan intilganingizni. Agar shu qaynanangiz, qaynotangiz yoki xo'jayiningiz bilganda, ular ham bir fikr bergan bo'lardi, siz bu qilgan xatolaringizni kechirgan bo'lardi. Endi Xudo insof bersin ularga. Faqat shu so'zlarni aytgani oilani tiklash kerak birinchi navbatda, to'g'ri tushuntirish kerak. Rahmat va yana bir qo'shimcha qilmoqchi edim. Umid opa, 250 million bu juda katta summada. Va siz shaxt bilan uydan chiqib ketdim. Men albatta shu qarzimdan qutulaman deb xatolikka, yana bir xatolikka, xato ustiga xato qilmay demoqchiman. Chunki pul topish istagi va shijoati sizni sindirib qo'yishi mumkin. Iltimos, eng avvalo o'zingizni, sog'lig'ingizni asrang, chunki farzandlaringiz uchun keraksiz. Bugungi ko'rsatuvimiz orqali ekspertlarimizning maslahatlari albatta qahramonimizni kelajakda yana oyoqqa turishlarida o'z maqsadlarini hozircha amalga oshira olmagan maqsadlari, rejalarini amalga oshirishlarida albatta turtki bo'ladi degan umidamiz aytishadi-ku, yiqilgan kurashga to'ymaydi deb. Shundan ham va biz umid qilamizki, bizning bugungi ko'rsatuvimiz kimlar uchundir ibrat bo'ldi. Aslo soddaligingiz ortidan aldanib qolmang deymiz. Bu gap chiqdi tok shousi edi, yana ko'rishguncha omon bo'ling azizlar. Sog'man bo'ling. Hammaga rahmat. Sog' bo'lasiz.